Assalomu alaykum, hurmatli tarvuz furush akalar, Instagram ahli. Mana xalq yeydigan payt keldi mana. Kechqurun xalqimga deb mana 11 da bo'lsa mana tarvuz yuklayapmiz mana. Ko'rsatib qo'ying, Shohjon. Bort yopilguncha mana taxlayapmiz mana. Kalibrlari zo'r, qizil tarvuz. Xudo xohlasa, ertaga Oybuloq bozorimizga chiqadi. Narxlari ham qulay narxda. Kelinglar, olib ketinglar. Tarvuzlarimiz cheklanmagan miqdorda. Kelinglar. Tarvuz zo'r mana. Assalomu alaykum, hurmatli tarvuz furush akalar, Instagram ahli. Mana xalq yeydigan payt keldi mana. Kechqurun xalqimga deb mana 11 da bo'lsa mana tarvuz yuklayapmiz mana. Ko'rsatib qo'ying, Shohjon. Bort yopilguncha mana taxlayapmiz mana. Kalibrlari zo'r, qizil tarvuz. Xudo xohlasa, ertaga Oybuloq bozorimizga chiqadi. Narxlari ham qulay narxda. Kelinglar, olib ketinglar. Tarvuzlarimiz cheklanmagan miqdorda. Kelinglar. Tarvuz zo'r mana.